Bitta yozgan ekan 99 ночей в лесу da promokod ayting debdi. Qani kiramiz. Mana. Mana. Sizlar uchun promokod va hamma uchun. Mana. Buni kiramiz. Kristallar kiramiz. Mana kodi deb yozilgan. Kodiga bosamiz, o'ng tomondagi vesti kod bosamiz. Mana birinchi promokodimiz. After party. Yozib olinglar. Endi ikkinchi kodimizga o'tamiz. Bu Forest Wake Up 26. Mana yozib olinglar. Mana endi uchinchi oxirgi kodimiz. Bu fishing. Bo'ldi bolalar, shu bilan kodlarimiz tugadi. Yana savollar bo'lsa, kommentariyaga